Mana bu darvozani qaranglar, вообще birinchi marta ko'rishim bunaqa fasonli darvozani. Vajar vujar qilib tashladi darvozani. Mana bu boshqacha effekt berib turibdi, qanaqadir molekulalarni berib turibdi, hujayralarni berib turibdi boru. E, подход ga gap yo'q lekin. Gap yo'q lekin, prorabga gap yo'q. Agar buni prorab tanlagan bo'lsa, prorabga bitta layk bosib qo'yasizlar. Uy egasi mana shu fasonni tanlagan bo'lsa, uy egasiga bitta layk bosib qo'yasizlar. Bo'lmaydi, endi biz ichkariga kirib o'zimiz ishimizni maqtanamiz. Bizani ashaddiy ijodimizni mana shu xonada edi, lekin yopib tashlashdi. Buni ko'rsata olmaymiz. Bu yoqda ham ashaddiy ishlar qilingan edi. E, ochib yuborasizmi? Qani, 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 qani. Qani, ochinchi, ochinchi, ochinchi. Qani, bismillah. Yeah. Mayli endi, akalar, свет yo'q. Mana shu сидушка lar bo'lib ketyapti. Bitta сидушка ga layk bosib qo'yasizlar. Bitgandan keyin uni hozir ko'rsatib beramiz. Bu yerda full holatda fugalar bilan bitib bo'lgan. Sayqallarga bitta layk bosib qo'yasizlar. Mana bularni qirib yuborsak, bo'ldi, fugalar bitdi. Xizmatda bo'lsa aytaverasizlar. Bir oy, 1,5 oylardan keyingi срок olamiz. O'shani mo'ljalini olib, oxiridan zakaz berib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.